Rossiyada mahalliy kengashlarga saylovlar o'tmoqda. Moskva bu saylovlarni Ukrainaning ishg'ol qilingan hududlari Zaporojye, Kherson, Donetsk, Lugansk va Qrimda ham o'tkazishga qaror qilgan. 8-10 oktyabr kunlari davomida o'tadigan bu saylovlarda Ukrainaning Rossiya tomonidan bosqin qilingan hududlardagi kengashlar uchun deputatlar, mahalliy rahbarlar saylanadi. Ukraina va uning ittifoqchilari bu saylovlarni keskin qoraladi. Kuni kecha Kiyevda bo'lib Prezident Zelenskiy bilan muzokaralar o'tkazgan AQSh davlat kotibi Anton Blinken Rossiya Ukraina hududlarida saylov o'tkazish bilan xalqaro huquqlarni qo'pol buzayotgani, bu saylovlarni tan olgan, qo'llagan shaxslar ham sanksiyaga uchrashi mumkinligi haqida bayonot berdi. Amerika Qo'shma Shtatlari hech qachon Rossiyaning mustaqil Ukrainaning biror bir hududiga bo'lgan da'vosini tan olmaydi. Biz Rossiyaning Ukrainadagi soxta saylovlarini qo'llash niyatidagi, jumladan bu saylovlarda xalqaro kuzatuvchi maqomida qatnashish istagidagi shaxslarni ham ular sanksiyalarga tushishi, jumladan ularga viza cheklovlari joriy qilinishi mumkinligidan ogohlantiramiz, deyiladi Blinken nomidan 7 sentyabr kuni tarqatilgan bayonotda. AQSh orasidan Germaniya tashqi ishlar vazirligi ham Rossiya tomonidan Ukraina hududlarida o'tkazilgan bu saylovlar tan olinmasligi bu saylov emas, tashviqot kampaniyasi ekanligini ta'kidlab chiqdi. Rossiya urush ketayotganiga qaramasdan Ukrainaning bosqindagi hududlarda saylovlarni o'tkazishga qaror qilgan. Bu hududlar 1 yil avval Rossiya tomonidan tashkil qilingan referendum natijasida Rossiya tarkibiga qo'shib olingani ma'lum qilingan edi. Ukrainaning bosqindagi hududlarda o'tkazilgan bu referendum ham aksariyat dunyo, jumladan Markaziy Osiyoda ham tan olinmadi. Qozog'iston prezidenti To'qayev Lugansk va Donetskni soxta respublikalar deb atagan. Qozog'iston ularni hech qachon tan olmasligini bildirgan edi. Ammo bundan qat'iy nazar, Ukrainaning bosqin ostidagi hududlarda saylovlar ilk bor Rossiya qonunchiligi asosida o'tkazilyapti. 40dan oshiq regiondagi bu saylovda 67 million saylovchi qatnashishi e'lon qilingan. Rossiyada muxolifat, ayniqsa Aleksey Navalniy uzoq muddatli qamoqqa tashlanishi ortidan deyarli yakson qilindi. Rossiya muxoliflarining bu saylovlarga munosabati aniq shakllanmagan. Navalniy qamoqda qolayotganiga qaramasdan o'z tarafdorlari bilan bilvosita aloqada. Moskva siyosati, jumladan Ukrainaga nisbatan bosqinga, saylovlarga doir ham turli bayonotlar bilan chiqmoqda. Aleksey Navalniyning o'z tarafdorlarini saylovlarda faol qatnashish, iqtidordagi hukumat va partiyasiga qarshi ovoz berishga chaqirishi, ayrim ekspertlar tomonidan Ukrainaning ishg'oldagi hududlarini tan olinishi sifatida ham talqin qilinmoqda. Navalniy.com nashrida Aleksey Navalniyning Rossiyadagi saylovlarga doir strategiyasi e'lon qilingan. Unda Navalniy o'z tarafdorlarini natijadan qat'iy nazar hukumatdagi Yediniy Rossiya nomzodlariga qarshi ovoz berish uchun ham saylovga chiqishga chaqiradi. Bu rolikda Navalniy Ukrainaning ishg'oldagi hududlarini nazarda tutganiga doir biror bir eslatma yo'q. Ammo Navalniyning saylovga doir bu chaqirig'i ortidan Ukrainadagi ayrim ekspertlar, jumladan siyosatshunos Sergey Sumlenniy, Navalniy o'z tarafdorlarini Ukrainani ishg'ol qilingan hududlardagi saylovlarda faol qatnashishga chaqirayotgani haqidagi bayonot bilan chiqdi. Ammo bu asosli emas. Navalniyning saylov strategiyasida Ukrainaning ishg'oldagi hududlar haqida biror bir gap yo'q. Ayni paytda qamoqda qolayotgan rossiyalik muxolifatchi Aleksey Navalniy ukrainalik siyosatchilar tomonidan muqaddam tanqidga tutilgan, xususan Qrim Rossiya tarkibida qolishiga doir iddaolari uchun. Dunyoning aksariyat davlatlari Rossiya tomonidan ishg'ol qilingan Ukraina hududlaridagi referendum saylovlar bo'yicha ham o'z pozitsiyalarini deyarli bildirib bo'lishgan. Suveren davlat hududini bosqin qilish, unda saylov o'tkazish xalqaro huquqlarni qo'pol buzilishi sifatida e'tirof qilingan. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.